Assalomu alaykum hammaga. Matiz mashinasiga ikkita patfarnik bakovida o'z zavodskiy holatda pavorot yonib turadi. Biz ham pavorotda ham patfarnikda yonadigan qilib berdik. Hozir patfarnikni o'chiringda. Endi pavorotni yoqing. Mana pavorot balajini. Endi patfarnikni yoqing. Sarı bo'ladi oldi. Avringkani o'chiring. Stakani oq buni, stik bo'ldi. Xolati juda yaxshi. Ikkita polajinaga yoqadigan qilyapti. Kimga kerak bo'lsa, telefon qilsin. Hammaga rahmat.